Hammaga assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Mana bugungi videomizda sizlarga 5.5 metrga 3.5 metr xonaga gipsokarton patologiya ishlarini ko'rsatib o'taman. Videomiz oxirida sizlarga bir yerga qancha material ketgani, obshiy qancha pul ketganini aytib o'taman. Kanalimizda birinchi bo'lgan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Men sizlarga patologiya ishlari haqida foydali video chiqarib turaman. Videolarimizga yaxshi like bosishni unutmang. We'll be right back.
Mana bu xonaning patolog ishlari bo'lindi. Endi sizlarga bu 19.5 kvadratga qancha material ketganini, obshi qancha pul ketganini aytib o'tsam. 11 dona gipsogardon, 6 g'ishlik profildan 8 dona, 2.5 ga 5.5 rekadan 100 metr, 23 metr pasvetki, 10 dona galogen, kulchatili shurubi, mexi, ish haqisi bilan obshi bu xonaga 3 million so'm pul ketdi. Kanalımızga abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Keyingi videolarımızı kuzatıp barın.